Assalomu alaykum hammaga, hurmatli obunachilar. Mana yana o'sha mashhur harbiy skuterimizdan keldi. Qaranglar, qora rangda tablosini ko'ringlar, yangicha dizayn, monitorli tablolari, bu yerda magnitofoni bor, kalonkalari ham bor, 100% chiqarishiga gap yo'q, bu yerda pultlari ham bor, kalatlari. Oldi faralarini ko'ringlar. Bu yerda mashina yonadi, dalni bilijlari bor, balonni chidamliligi yo'qdi, mashina. Xullas, harbiy skuterimiz bitta zaryadkasi bilan 70 km yuradi. Tezligi ham 60-70 ga chiqadi, 200 kilo yuk oladi. Bitta skuterlarning ichida eng mashinasi shu bo'ladi. Motorni quvvati 1.5 vatli. Qaranglar, takol yo'qchisi. Tormozlar ham yetkichli. Qaranglar. Buyog'i ham bu avtomat korobka. Sport rejim bor bunda, qaranglar. DP orqaga ham yuradi, orqaga ham yuradi. Signallari. Kimga shunaqa skuterlar kerak bo'lsa, bemalol aramada motorsga kelib harakat qilsa bo'ladi. Dastavkangiz O'zbekiston bo'ylab bor. Bemalol pasi nomer qoldiramiz, telefon qilinglar.